Judayam ko'pchilik so'rayapti, bu divan haqida batafsil ma'lumot bering deyishib. Mebelimiz 1 metr joyda egallaydi. Uzunligi 2 metr bo'ladi. Bu ichki qismi 70 santimetr bo'ladi. Materiallari 100% мощный material. Bitta ko'rsating. Mana taglari, sandiqlari ham bor. Endi bizni mebelimizdan bitta yumshoq mebel xarid qilsangiz, jamoamiz tomonidan bunaqangi chiroyli sumkachada sovg'alar beriladi. Bunaqangi chiroyli bolajonlarimiz uchun parta ham bonus sifatida qo'shib beriladi. Har qanday yumshoq mebelga yog'ochlari 100% sosnadan ishlanadi. Mana bemalol meni ham ko'taradi. Ko'pchilik bemalol обзор qilinadiganligi uchun ko'rsatyapmiz. Mexanizmlarini ham ko'rsating. Mana mexanizmlari ham temirdan ishlanadi. Materiallari 100% мощный material. Bitta odam bemalol sig'adi. Yoshi kattalar ham, yoshi kichkinalar ham bemalol yotsa bo'ladi. Mana 2 metr. Buni yopilish holatlari ham juda ham oson. Bolishini solib qo'yamiz. Mana yopilish holatlari ham juda ham yengil mana. Mana. Bunimizni narxi 2 million so'm. Farg'ona, Andijon, Namangan bo'ylab доставка lari mutlaqo bepul. Boshqa viloyatlarga kelishilgan holatda qilib beramiz. Bizga obuna bo'lishni unutmang. Sovg'alar.